Yaxshi bo'lib borar onam. Jismin o'zgartirib bo'lib jasmina, la'natga burkanib bugun alhazar transu LGBTlar ko'payib ketdi. Beliga boylaydi ro'molni, qiradi soqolu moylovni, erkagu havas qilib ayolni, hezalak raqqosalar ko'payib ketdi. Qo'shnisi och qolgan ishi yo'q. Dunyoga berilgan qorni to'q, yurtida yetimu miskin ko'p, riyokor hojilar ko'payib ketdi. Satirmi kiyib olgan hijobi, o'yin tushib chog' bo'lar dimog'i, dunyoni qamabdi qamog'i. Hijobli raqqosalar ko'payib ketdi. Hojiga payondoz urf bo'ldi qarang. Erinmay solishar kilometrdan sharlar ilib yozuvlar qo'yib, farqimiz qolmabdi bizni kofirdan. Onajonim yozuvi gullarda, erkalash dildamas tillarda, suratingiz aks etgan tortlarda mo'minda tug'ilgan kun ko'payib ketdi. Mulla aytsa bayram-ku, ha nima qilibdi? Bu gapga ergashgan ko'payib ketdi. Shayton osonlikcha murodga yetdi. Nahotki shariat yo'qolib ketdi. To'xtatib har qanday ayb axtarib, hujjatingizni olib titkilab ketdi. Do'q urib qo'rqitib sizdan pul olib, haromxo'r gayilar ko'payib ketdi. Xalqning xizmatini qilar kirakash. Bir kunda chiqadi hamsoh hamalkash, chiqib syomka qilib yana bir pastkash litsenziya so'rovchi tashkilotlar ko'payib ketdi. She'r muallifi Husan Bahromov akamiz.